Homilani oldirishga majburmiz, qizlar. Ko'ryapsizlar, homilani boshi, homila boshi orqa tomonda кистозная гигрома шеи, xromosoma kasalliklarini markerini ko'ryapsizlar. Homila qobiq ichida shishib yotibdi. Yuzini oldi, boshi, bo'yni, mana qobiqni ko'ryapsizlar. Qorin bo'shlig'i kattalashgan, qorin bo'shlig'ida suyuqlik yig'ilishi bilan namoyon bo'lyapti.